Детский komplektlarni bombalarni tayyorlab qo'yganmiz. Formasi 220 ming so'm, размер i 24 dan 28 gacha, getrisi 30 ming so'm, oyog'idagi Predator butsisi 35 dan 38 gacha, 430 ming so'm. Ukam bitta aylangan. O'zinglar orqaga bitta baho berasizlar. Общий shu turishi 680 ming so'm. Keyin komplekt endi sizlarga ko'rsatamiz. Qani, ketdik. Ikkinchi komplektimiz Neymar Junior, formasi 220 ming so'm. Shorti bilan komplekt bo'ladi. Getri 30 ming so'm, oyog'idagi сороконожка si 400 ming so'm. Ukam bitta aylanib ber. Сороконожка размер i 35 dan 38 gacha, forma размер i 18 dan 28 gacha. Shu turishi 650 ming so'm. Keyingisini ko'ramiz. Keyingi formamiz Ronaldoning muxlislariga atalgan. Forma narxi 90 ming so'm, shortigi bilan komplekt, getri 30 ming so'm, oyog'idagi butsisi 480 ming so'm. Orqasiga ham bitta e'tibor berasizlar. Alohida tema ko'rasizlar formaniki. Размер butsiniki 35 dan 38 gacha, formaniki 18 dan 28 gacha. Shu turishi 600 mingga aylanadi sizlarga. Qani, ketdik keyingisini ko'rishga. Bu formaga alohida layk bosib qo'yasizlar. Manchester United retro formasi narxi 100 ming so'm, shortigi bilan komplekt, getri 30 ming so'm, tempo butsigimiz 380 ming so'm. Orqasiga ham bitta e'tibor berasizlar. Juda chiroyli butsi 35 dan 38 gacha. Shu komplekt полный turishi 510 mingga aylanadi sizlarga. Oxirgisini ko'rish tayyormisizlar? Qani, ketdik. Komplektni bombasini oxiriga olib qo'ydik. Real retro formasi 100 ming so'm, getri 30 ming so'm, butsisi 400 ming so'm. Размер i butsini 35 dan 38 gacha. Shu komplekt sizlarga 530 mingga aylanadi. Qaysi bir komplekt yoqqan bo'lsa, kommentariyga yozib qo'yasizlar. Hammaga rahmat.